Bunyodkor industrial texnopark bu sizning biznesingiz uchun imkoniyatlar markazi. 40 gektardan ortiq hududda ishlab chiqarish binolari, omborxonalar, tayyor infratuzilmalar va ma'muriy binolar joylashgan bo'lib, barchasi qulay ijara va hamkorlik shartlari asosida sizga taqdim etiladi. 80 ming metr kvadrat bo'sh binolar va inshootlar, 15 gektar bo'sh yerlar va hududlar, 15 ming tonna sig'imga ega neft va boshqa mahsulotlar uchun rezervuarlar, 40 dan oshiq lotlar. Texnopark rezidentlari quyidagi imtiyozlardan foydalanishlari mumkin: tayyor infratuzilmalar, soliq va bojxona imtiyozlari, soddalashtirilgan ma'muriy jarayonlar, ishchi kuchi va ta'lim muassasalariga yaqinlik, davlat va xususiy investorlar tomonidan qo'llab-quvvatlash. Shuningdek, bizning jamoamiz har bir hamkor uchun individual yondashuvni ta'minlaydi. Mazkur sanoat zonasi transport infratuzilmasiga va strategik joylashuv jihatidan qulay bo'lganligi bois bugungi kunga kelib potensial rezidentlardan arizalar qabul qilish boshlandi. AQSh, Yaponiya, Xitoy, rossiyalik xorijiy investorlar va mahalliy yirik tadbirkorlar o'z loyihalarini amalga oshirish arafasida. Bizning asosiy maqsadimiz ishlab chiqaruvchi kompaniyalar, innovatsion startaplar va logistika operatorlari uchun noyob ekotizim yaratish. Biz investitsiyalar, hamkorliklar va qo'shma loyihalar uchun ochiqmiz. Bugunoq biz bilan bog'laning. Bunyodkor industrial texnopark.